Aka saloniylarda zo'r Mercedes bormi? Aka shunaqa zo'r gentralardan bormi yana? Shu aka aristokratlar shouga Mercedes Benz qaryapman. Ya sari bola shu tugash bilan aristokratlar shouni boshlaymiz-u. O'shanga qidirib yuribman aka. Mercedes nechta odam yutib oladi? Bitta odam yutib oladi. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. 5ta gentral qo'yamiz. 5ta oila yutib olib, 5ta oila xursand bo'ladi. Shunaqa Mercedes ko'rib qo'ydim, bitta dona bo'lib turibdi. 5ta oppoq gentral ko'rib qo'ydim, 5ta oila xursand bo'ladi. Nima qilasiz, 5tani bitta dona turibdi, bitta Mercedes. 5ta gentral qo'yamiz. Mers, bo'pti homilaga e'lonimiz yetdi. Hurmatli homilar, aristokratlar shou boshlandi. Garant 200 ming kutilayotgan natija 300 ming. Garantni biz bilasizlar, har doim oshig'i bilan yopganmiz. Sarim bola shouda ham bor-ku mana. Bir kunda deyarli 400 ming ta odamni o'tkazib qo'ydik. Aristokratlar shou ham bundan qolishmaydi. Xudo xolis. Yana ko'rdinglar, sarim bola shouda 50, 60, 70 ta homi ulgurmasdan qolib ketdi. Bunda ham ulgurmay qolasizlar. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar va o'z joylarini band qilinglar. Bizdagi obunachilar hammasi 200% jonli trik odamlar bo'ladi. Yurak urayotgan bo'ladi. Yurak urayotgan bo'ladi. Glavni sovg'a 5ta oppoq Gentra. Bitta Mers. Ya, 5ta Gentra zo'r. Ya, hozir tushuntira olmayman sizga. Bitta Mers.